Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil mursalin seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma ce'altahu sehlen ve ente tece'alul hazne ida şi'te sehlen bi kudratike ya erhamer rahimin. Barchalarimizni yo'qdan bor qilgan mahluqotlar ichida eng mukarrami odam farzandi qilib qo'ygan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Va ikki olam sarvari Habibimiz, suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga durud va salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo O'zining kalomi sharifi Qur'onda A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alloh subhanahu va taolo shunday zotki, u o'limni yaratdi va hayotni yaratdi. Sizlarni qaysi birlaringiz yaxshiroq amal qilishlaringizni imtihon qilishligi uchun deb o'zini kalomi sharifi Qur'onning Mulk surasida bayon qilgan. Bu dunyoga imtihon uchun yaralgan inson balog'at yoshiga yetgandan boshlab o'g'il bolalarni ehtilom bo'lishi, qiz bolalarni hayz qonini ko'rishligi bilan balog'at yoshiga yetgan hisoblanadi-da. Endi ularga shariat hukmlari taklif qilinadi. Ya'ni ular mukallaf hisoblanadilar. Ularning har bir qilayotgan ishlari uchun kitob ochiladi. O'ng yelkada bir farishta, chap yelkada bir farishta. Uning yaxshi va yomon amallarini hammasini zarracha qoldirmasdan kitobot qilib turadi. Va bu dunyoda qanchalik yaxshilik qilgan bo'lsa ham, qanchalik yomonlik qilgan bo'lsa ham, birortasi unutilmaydi. Va qiyomat kunida u insonga mana shu kitoblar ochilgan holatda har bir qilgan qilmishi uchun hisob-kitob qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Iza matal insanu inqata 'amaluhu illa min salasin." Agar odam farzandi olamdan o'tsa, uning kitoblari yopiladi-yu, magar ham 3 ta narsada savob yetiradi deb. Shuning bittasi sadaqatun joriya, ya'ni o'zi o'tib ketgandan keyin ham xalq foydalanib turadigan biror bir narsa qoldirgan bo'lsa, buni sadaqa joriya deyiladi. Va ilmun yuntafa'u bihi, va manfaatlik bir ilm qoldirgan bo'lsa-ki, o'sha ilmdan o'rgangan toliblari, ya'ni ilm shogirdlari halol mehnat, peshona teri bilan o'sha ilmdan istifoda qilayotgan bo'lsalar, undan ham to'xtovsiz ustozga savob yetib turadi. Va valadun solihun yad'u lahu bil khair. Va solih farzand qolgan bo'lsa va u yaxshi duo qilib ota-onasini eslab turgan bo'lsa, undan ham savob yetib turadi dedilar. Shu yerda payg'ambar alayhisalom farzand qolsa demadilar, balki solih farzand qolsa dedilar. Solihlarga qanday bilinadi? Ha, bir ota o'tib ketdi, ona o'tib ketdi. Uning farzandi qolgan, o'shalardan savob yetdirdim yo'qmi, qanday bilamiz desa, o'sha bolalarga qaraladi. Ichmaydimi, chakmaydimi, namoz o'qiydimi, roza tutadimi, zakotga qodir bo'lsa zakotini beradimi, yo'lga qodir bo'lsa hajga boryaptimi va hokazo. Shariat hukmlarini ado qilayotgan bo'lsalar, ularni solih deyiladi. Agarda namoz niyoz yo'q, na tahorat na g'uslni bilmaydi, yurish turishi biror bir marta xudoni eslab qo'yishlik yo'q, bilgan ishi hammani aldash, firibgarlik va hokazo, birovni haqqiga xiyonat qilish yoki obro'yisiga xiyonat qilish, moliga xiyonat qilish, ana o'sha holatda yurtib buni solih farzand deyilmaydi. Otadan, onadan qolgan bu farzandlar ularga azob, iqob, malomat, shunga o'xshaydigan narsalarni taqdim qiladi xolos.
ulardan biror manfaat yo'q, balki zarar bor xolos. Shundoq ekan, bu dunyoda inson dunyoga kelgan paytida ota-ona yaxshi niyat bilan bir ahli ilm ustozlarni chaqirib, o'ng quloqiga azon aytiradi va chap quloqiga takbir aytiladi. Xurmo bilan, shirinlik bilan, magiz bilan, nima bilan bo'lsa-da tanglayi ko'tariladi. Ana o'sha azon aytishlik bilan u yerda namoz o'qilmaydi. Namoz, ya'ni o'zi asli azon namoz uchun edi. Bu yerda faqat bolaning o'ng quloqiga azon aytib, chap quloqiga takbir aytishligi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam farzand dunyoga kelganda Ummu Sibyon degan bir jin unga yopishadi. Azon aytgandan keyin u bolaga yetkazadigan ta'sirini yo'qotadi, ya'ni u yo'qoladi, ketadi degan so'zlari bor. Va hamda olamdan o'tgandan keyin ana o'sha azonning javobi bo'lgan janozasi o'qiladi. Oxirgi duo deyiladi bu janozani. Olamdan o'tgach uni tezda kafanlab, xalqning ichiga olib chiqib, tobutning ichida janoza namozi ado qilinadi. Tasavvur qiling, ana o'sha tug'ilgan paytdan to janozagacha qancha vaqt bor? Insonning qancha umri bor? O'ylab ko'radigan bo'lsak, xalqimizning bir gaplari bor. Bu 5 kunlik dunyo deyiladi. Nima uchun 5 kunlik dunyo desa, dunyoni shunchalik qisqa ekanligini bildirishlik uchun bu o'tkinchi dunyo, foniy dunyo, bevafo dunyo, 5 kunlik dunyo degan so'zlar bilan eslanadi. Ana o'sha 5 kunlik dunyo degani juda ham tez o'tib ketadigan dunyo degani. Mana hozir yoshlari tabarruk yoshda otaxonimiz bilan o'tiribdilar. 60 ga, 70 ga yaqinlashgan. Yoshliklarini kechagidek eslaydilar. Kechagina yosh bola edik. Mana hozir katta doda bo'ldik, navara bo'ldi, chavara bo'ldi deb eslaydi. Haqiqatan vaqt o'tib ketyapti. Bir pasda o'tib ketadi. Shu holatda biz ham o'tib ketamiz. Ana o'shaning uchun 5 kunlik dunyo deyiladi. Bevafo dunyo degani nima degani desa, bu dunyoda vafo yo'q. Kimdir yaxshilik qiladi, qilib-qilib o'lib ketadi, yaxshiligining mukofotini ola olmaydi. Eh, shunday zo'r odam zo'r yaxshilik qilib ketdi-yu, lekin rohatini ko'rmadi-da deydi. Aslida rohatini oxiratda Alloh taolo ko'rsatadi unga. Bu dunyoda ko'plarning moliga xiyonat qilgan, yegan, ichgan, zulm qilgan o'tib ketdi, mazaq o'lib ketdi-da deydi. Hammani zulm qildi-yu, lekin ja o'tib ketdi, mazaq qilib deyiladi. Bevafo dunyoda unga jazo hali qo'llanmadi, endi oxiratda u har bitta qilgan zulmi uchun jazolanadi. Ana o'shani vafo dunyosi deyiladi. Oxiratda Alloh taolo bu dunyoda yaxshilik qilgan uchun biror bir narsani kamaytirmasdan to'liq qilib uning ajrini mukofotini beradi. Yomon odamga esa to'liq qilib uning jazosini ham beriladi. Ana o'shandoq qisqa bir 5 kunlik dunyoni ichida bizlar qulog'imizga azon aytilgan holatda dunyoga keldikmi? Oxir oqibatimiz janozamizni ham Allohu akbar deb to'rt takbir bilan o'qilyaptimi? Ana o'shaning orasini islomiy hayot bilan bezashligimiz kerak, ziynatlashligimiz kerak. Gunoh, ma'siyat, ibodatsizlik degan narsalardan o'zimizni saqlashligimiz kerak. O'tkinchi dunyoda yaxshi amal qilib yashagan ham shu dunyoda yashayapti, yomon amalni qilgan ham shu dunyoda yashayapti. Lekin qaysi foyda topyapti, qaysi zarar ko'ryapti? Namoz o'qigan, ibodat qilgan, Xudodan qo'rqgan odam foyda topadi. Qancha umrimiz borligini hech kim bilmaymiz. Hozir mana shu yerda o'tiribmiz, lekin ertaga kim bor, kim yo'q, Alloh bilguvchi. Ertaga emas, bir soatdan keyin ahvolimiz qanaqa, Allohdan o'zga hech kim bilmaydi. Ana o'shaning uchun o'limga doim tayyor turishligimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mutu qabla an tamut dedilar. O'lishdan avval o'linglar, ya'ni o'limga tayyorgarliklarni ko'ringlar dedilar. Hasibu qabla an tuhasabu, o'zlaringni hisob kitob qilinglar, u qiyomatda Allohning huzuriga borib hisob kitob qilishlaringdan avval o'zlaringni hisob kitob qilib turinglar. Kimdan qarz olgansan, berdingmi yo'qmi? Bugunlik namozingni hammasini to'la ado qildingmi yo yo'qmi? Birovni agar ranjitgan bo'lsang, qalbiga bir azob bergan bo'lsang, uni rozi qilib qo'ygin, bu dunyoda qolib ketmasin. Ha, birovning agar g'ibat qilib qo'ygan bo'lsang, borib uzr so'rab qo'y. Tuhmat qilgan bo'lsang, uzr so'rab borib. Birovning haqqiga xiyonat qilgan bo'lsang, tezroq haqqini ado qil, ertaga qolmasin.
agar ertaga qoladigan bo'lsa endi u ahvolimiz voy bo'ladi. Oxiratda bizga hech moli davlat, na bizning katta ishlaydigan lavozimdagi akamiz, na biror bir farzandimiz bizga yordam beradi. Hech kim yordam bera olmaydi. Na mol, na davlat, na zinat, na zar, hech narsa u bizga manfaat bermaydi. Faqat qilgan amalimizgina, qalbimizdagi iymonimizgina bizga asqotadi xolos. Alloh taolaning huzurida bandaning haqqini Alloh kechmas ekan, to banda kechmaguncha o'zini haqqini kechishi mumkin ekan. O'shaning uchun bandaning haqqidan ham biz qo'rqishligimiz kerak. Bir yigit aytadi, "Men yoshim katta bo'ldi. O'qishga kiradigan bo'ldim. Oliygohga kirmayin. Onajon, men bir bitta o'g'ilman, sizni boqishligim kerak. Biror bir jismoniy mehnat qilay desam, hech unamadi. Qiyinchilik bilan meni o'qishga kirgizdilar. Keyin o'qidim, oliy ma'lumotli bo'ldim va endi bugun ishga tushaman" deb ishga tushgan kunim onam vafot etdilar deydi. "Meni rohatimni ko'rmadilar. Meni oliy ma'lumotli qilishlikka hamma narsalarni fido qildi. Lekin endi qo'limga birinchi oylikni olaman" degan paytimda onam o'tib qoldilar. Men ularni xizmatini qila olmadim. Keyin qasd qildimki, "Ey Parvardigor, shu topganimning 3dan 1ini onamga ehson qilaman, sadaqa qilaman. Shuning savobi yana onamga yetsin" deb doimiy topganimning 3dan 1ini onam uchun ehson qilishni niyat qildim deydi. Va masjidlarga hoj akamiz aytganlaridek suv, muzlatkich tarqatishni boshladim deydi. Qaysi qaysidir masjidlarga olib borib beraman, o'sha suv quyib muzlatib beradigan musulmonlar shu qaynoq iliq kunlarda ichib duo qilsin deb hamma yoqqa olib borib beribman. Ancha-muncha masjidlarni shu bilan ta'minladim. Bir kun masjidimizga, mahallamiz masjidiga chiqib ketyapsam deydi. Mahallamizni masjidga suv muzlatkich olib kelganini ko'rib qoldim. Shunaqa uyaldimki, qancha-qancha masjidlarga olib kelgan odam, nega o'zingni mahallangdagi o'zingni masjidingga olib kelmading deb juda ham o'zimdan xafa bo'lib o'ylanib kelsam, imom yugurib chiqib, "Keling tahsir, faloncha aka, tashakkur sizga, mana muzlatkich olib kelganingiz uchun rahmat" deb menga aytyapti. Men hayron bo'lib, "Men buni olib kelmadim. Men buni ishini qilganim yo'q. To'g'ri, olib kelgan bo'lishim mumkin, lekin buni men olib kelmadim." "Yo'q, yo'q, mana siz olib keldingiz" deb qarasam deydi, o'g'limni chaqirdilar. O'g'lim keldida, "Otajon, men sizni ko'p masjidlarga shunaqangi muzlatkich tarqatganingizni ko'rgandim. Pulim yig'ilib qolgan edi. Shu sizning nomingizdan shu mahallani masjidiga bitta muzlash olib keldim" deb haligi o'g'il, "Mani o'g'lim" deydi, olib kelgan ekan deydi. Qush uyasida ko'rganini qiladi, ot nima, toy otning izidan izini bosadi deydi. Ana o'sha qilgan yaxshiligini ko'rgan, ya'ni farzandlar otasini qilgan ishini qilar ekanda. O'sha muzlatkichni qancha odam ishlatsa, onaga to'g'ri savob yetaveradi. Bizlar ham sadaqa-i joriya degan narsani biz o'tib ketganimizdan keyin ham foydalanishligi kerak bo'ladigan narsadan mana shunday qilib otamizga, onamizga deb agar qilib qo'yadigan bo'lsak, shuning to'xtovsiz savobi ularga yetib turadi. Ularning ruhi shod bo'ladi. Darajasini Alloh taolo ko'taradi. Shunda u ruhlar aytar ekanki, "Ay Robbi, min ayna hada?" "Ey Robbim, mana bu mening darajamni ko'tarib qo'yding, buni qayerdan bu menga keldi" desa, "Sani farzandlaring esladi. Sani farzandlaring haqqinga istig'for aytdi. Farzandlaring sening haqqinga ihson qilishdi" deylar ekan. Shundoq ekan, o'tganlarimizni ruhini shod bo'lsin desak, ibodatimizni o'z o'rniga qo'yishligimiz kerak. Mana oramizda nechta kishi namoz o'qiydi, nechtasi namoz o'qimaydi. Abdulloh degani Allohning quli, Allohning bandasi degani, bandachilik qiladigan degani. Alloh rahmat qilsin dadamizni, 5 vaqtga birorta namozni qoldirmasdan chiqardilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir mu'minning iymonlik ekanligiga bemalol guvohlik beraveringlar, modomiki u 5 vaqt namozga chiqsa deganlar. 5 vaqt namozga bir odam jamoatga chiqyaptimi? Bu odam iymonlik deb hech qo'rqmasdan unga guvohlikka o'tishlikka
o'tiveringlar deganlar. Shundoq ekan ibodatda, dini diyonatda mustahkam bo'lib, bu 5 kunlik dunyoni amallab shu imtihonidan o'tib olsak, eng katta yutuq bizniki bo'ladi. Buning uchun birovga yomonlik qilishlik kerak emas. Qo'limizdan kelgan din uchun, Alloh uchun xizmatimizni qilishligimiz kerak. Gunoh ma'siyatdan, birovga zulm qilishlikdan, birovning haqqiga xiyonat qilishlikdan o'zimizni tiyishligimiz kerak. Ana o'shanda bizni qilgan yaxshiligimizni Alloh subhanahu va taolo to'liq qilib uni qiyomatda ajrini, savobini ko'paytirib beradi. Agar yomonlik qiladigan bo'lsak-chi, uning ham jazosi tayin, hech u qolib ketmaydi. Alloh subhanahu va taolo farzandlarimizni to'at, ibodat, o'zini zikrida davom aylab, qiladigan amallarimizni xolis o'zi uchun qiladigan bandalardan bo'lishimizni Parvardigor o'zi nasib etsin.